İnşallah azizler yine keyingi reyslarımız Ramazan ayiga, Ramazonda 28 kunlik umra safarimiz bor. İnşallah hukumatlarning pasportlarini olishni boshlaganmiz. Ramazon oyida biz bilan birga bo'lasiz degan umiddamiz. İnşallah birgalikda umra qilamiz. Azizlar, Alloh xayr qilsin. Jami mu'min musulmonlarga Alloh taolo uzunni baytini bog'lasin. Va Allohim barchaga nasib etsin. Nabi, Nabi ya Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Khabir, ya Nabi ya bir umr qullik qilgan Habib, Habib ya Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Khabib, ya Nabi ya Assalamu alayka ya